The Little Jeans taqdim etadi. Four Stripe Productions bilan hamkorlikda ishlangan. Salında poyavzal, uyunge şey. Nusa, saçığını keyin. Koşumca kiyimlerini hem salışını unutma. Hobaye. Hoş yanınıma. Aytken dey, birinci yordam kutusunu hem aldın mı? Aldım aycan. Hayya, hazır su idişini bir aman. Agar olmagan bo'lsang. Oyinga nima bo'ldi? Biroq nimadan xavotir olyaptimi? Mayli, men ketdim oyijon. Nusa. Futbol maktabi. O'quvchi ma'lumotnomasi. Ooh.
بحب أن أعمل وأكون هاي ششمه حاضرت ولا من قناشر ها من أشني برفق هذا الدمع يهمس بحنان وبحب أن أعمل وأكون الأفضل دينا الدنيا سعيا نما دينا الدنيا سعيا نما أمي سبقتني للجنة أنا قبلت نغشت يا مان Oyijon. Rara dorlarni olib kel. Iching oyijon, iching. Men hozir. أصبحت أكبر سارة أيضا كبرت أكثر ننتظر قدومك يا أمي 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 رحلات أمي منذ سنين خايل رحمت آیجان في منزل ما كان الحب تنچلیم آیه تنچلیک دایجاغم سین جدایم ارادلی بالا اکنین ایت مخچمن اغلم سین خرقنده ایشنه uddalay olishinga ishonaman. Rahmat oyijon. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qani olg'ay akajon? Bir siz bilan. Bismillahir rohmanir rohim. Mahram emas. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mashalloh, Devi. Opajon, salomatmisiz? Ahvollaringiz yaxshimi? Ko'rishmaganimizga ham ancha bo'ldi-ya. Ahvollaring yaxshimi? Alhamdulillah, men juda yaxshiman, opajon. Bilasizmi, davlat tashkilotida ishlasangiz, istalgan paytda, istalgan joyga borishga tayyor turishingiz kerak. Qanday ajoyib. Men sen bilan faxrlanaman. Nihoyat Alloh o'qituvchi bo'lish orzuingizga yetkazibdi. Katta rahmat, opajon. Voy! Bu kim bo'ldi? Bu mitti shirin qizcha kim? Mashalloh. Assalomu alaykum, o'qituvchi xonim. Va alaykum assalom. Sen jajjigina malika rarasan, to'g'rimi? Men bu mitti yulduzchani juda sog'inganman. Men ham sizni sog'indim, o'qituvchi xonim. Buncha asr bo'lmasang, eslolmayapsanmi, qizim? Bu Devi xolang-ku. Chaqaloqligingda u senga allalar aytib berardi. Ha, to'ppa-to'g'ri. Hamayli, xo'sh, akang nussa qani? Assalomu alaykum, oyijon. Men keldim. Ana, o'zi ham keldi. Va alaykum assalom. Va alaykum assalom. Mana, nussa ham keldi. Nussa? Mashalloh. Buni qara-ya, juda kelishgan bola bo'libsan-ku. Ha, xolajon. Oxirgi marta ko'rganimdan beri nussa ancha ulg'ayibsan.
O'shanda mana shuni davading, kichkinagina. Ha, xolajon. Qur'on tilovat qilyapsanmi? Bu kim? Nega eslolmayapman? Qur'oni baribir eslolmadim. Nechta juzni yoddan bilasan? Kiyimlaringni almashtirishing kerak, o'g'lim. Devi xolang va sizlar uchun bugun ajoyib dasturxon tuzamoqchiman. Qani ketdik? Xo'p, boladajon. Devi xola. Aytgandek, Nusa bilan Raraga sovg'alar olib kelgandim-ku. Kelinglar, ularni birgalikda ochamiz. Voy, Qoyil! Ra, Devi xolamni avval ko'rganmisan? Albatta, ko'rganman. U menga allalar aytib berardi. Men esa uni tinglab uxlab qolardim. Allayo. Rostanmi? Uni qachon ko'rgansan? Qachonligi aniq esimda yo'q. Meningcha chaqaloqligimda bo'lsa kerak. Chaqaloqlik paytingni eslay olasanmi? Haligi unchalik emas. Lekin men shunday deb eshitdim-da, akajon. Men ham Devi xolamni eslay olmadim. Qiziq, u kim ekan? Nega Devi xolam bilan qo'l berib ko'rishmadingiz? Qo'l berib? U mening muhrimam emas. Mahram demoqchimisan, o'g'lim? Oyijon, muhrim deb ihrom libosini kiygan odamga aytiladi. Mahram esa sen uylanishing mumkin bo'lmagan qarindoshlaring yoki seni emizgan ayollardir. Tushundingmi, o'g'lim? Ha, oyijon, men mahramim emas demoqchi edim. Ustozimiz bizga mahram bo'lmagan ayollarni qo'lni ushlash mumkin emas deb aytganlar. Shuning uchun Devi xolangni mahramim emas deb o'ylab u bilan qo'l berib ko'rishmadingmi? Ha, oyijon. Darvoqa, senga aytishni unutibman, o'g'lim. Devi xolangni o'zi o'qituvchimi? Ha, ra. Devi xolang meni singlim bo'ladi. Shuning uchun Devi ham seni mahraming nusa. Unga qo'l berib ko'rishsang, gunoh bo'lmaydi. Men buning uchun uzr so'rayman, Devi xola. Men sizni boshqa birovning xolasi deb o'ylabman. Hech qisi yo'q. Hammasi joyida, onasini qahramoni. Voy, hayya. Axir men sizlarga va'da bergandim, a? Kimga sovg'a beray? Va! Raraga bering. Nusaga bering. Nusaga bering. Shoshmang. Beri keling. Avval birgalashib rasmga tushamiz. Salom. Keling, oyijon. Opasiz ham keling. Oyimga o'xshashni istayman. Voy, abjirligini. Akajon, ana uni qarang. Uni kuchi juda ko'p ekan. Ha, ha, ra. Katta bo'lganimda men ham super qahramon bo'laman. Ya. Yeah. Super qahramon kinoda bo'ladi. Bu yolg'on, ra. Haqiqiy super qahramon asli kimligini aytaymi? U. Haqiqiy super qahramon bu oyim. Oyim? Ha. Oyim abjir ekan. Oyimdan issi o'tmas ekan-da. Oyimda super kuch bo'lsa, demak menda ham bo'lishi kerak. 1, 2. Ya! Astag'firulloh alazim. Suv idish nega quladi ekan? Ra, nega yashirinyapsan, quyoshcham? Voy, birdaligimni qanday ko'rdingiz? Oyim ko'radi-da, axir oyimda super ko'rish qobiliyati bor. Oyijon, iltimos, meni kechiring. Men ham sizda kuchli bo'lmoqchi edim. Suvni ko'tarmoqchi edim. Qaynoq sho'rvani tatib ko'rmoqchi bo'ldim. Men ham sizdek bo'la olamanmi? Albatta, azizam. Sen juda ham qobiliyatli va aqlli qizsan. Hozir esa oyijonning tishini yuvmoqchi. Men bilan birga yuvasam. Ha-ha-ha! Men ham oyimdek bo'laman. Unda yur.
Xo'sh, mana buni beraymi qizim? Albatta. Lekin xo'ana o'ziniki ham bor. U sen uchun. Oyinga o'xshamoqchimisan? Hayjon, albatta, albatta. Albatta. Raraning birinchi ro'zasi. Alhamdulillah. Nusa, Rara, xodimay azon chaqirladi. Ikkovingiz ham tishlaringizni yuving. Ularni yaxshilab chaying. Ovqat qoldiqlari qolib ketmasin. Og'zingizni yopishdan avval duo bilan niyat qilishni ham unutmang. Ha, bo'ladi, ajajon. Yana biroz qolibdi. Astag'firulloh. Haliyam yebsam rad. Kechadan beri saharlikkacha og'zing tinmayapti. Charchab ketmadingmi? Bu meni birinchi roza tichim. Shuning uchun ko'proq yeb olsam, iftorgacha to'q yuraman. Vah! Har doimgidek ovqatlansang bo'ladi. Qorning ichib ketishi shart emas. Tushundingmi? Men hali kichkina qizchaman. Shuni ham unutmang, akajon. Bahonangni qara. Hada men namoz vaqti kiradi. Ketdik, tishimizni yuvamiz. Siz yuva bering. Men hali beri yuvmayman. A? Nega tishingni yuvmaysan? Mabodo qorning ochib qolsa, qiynalib qolmay degan maqsadda atay tishingdagi ovqat qoldiqlarini yuvmayapsanmi? To'g'ri topdimmi? Albatta. Yuv demoqchi edim. Ovqatdan so'ng va uxlashdan oldin tishlarimizni yuvishimiz kerak. Tishimizda qolgan ovqat qoldiqlari bizni ro'zamizda yordam bermaydi. Aksincha, u tishingni kavak qilishi mumkin. Keyin u og'riydi. Chunki u yerga bakteriya tushib qoladi. Salom. Kamina tishman. Og'izda yashayman. Hamisha sog'lom bo'laman. Durdek porlab turaman. Agar chalsam doim. Unda tishlarni yuvish uchun eng yaxshi payt qachon? Ovqatdan so'ng va uxlashdan avval tish pastasidan doim foydalan. Foydali ozuqalardan iste'mol qil. Keyin har 6 oyda bir tish shifokoriga uchrab tur. Sihat salomatlik esa baxtli hayotdir. Nima qilyapsan, Ra? Nega men tishimni yuvayapsan? Hammasini menga tushuntiraman deb nuqul gapiravergangiz uchun ish qilib akam o'zi tishini yuvishni unutib qo'ymasin dedim-da. Nusa, Rara, namoz vaqti kiryapti bolajonlarim. Shuning uchun tahoratingizni olib chiqing. Ha, bo'ladi ajon. Ra, qani ketdik. Ochlik mashqi. Sari sari sharbati tashnalikni qondirar. Mazasi dilda qolar. Marhamat. Muzdakkina ekan. Muzdan 2 bo'lak soling. Chanqog'inga ishon. Tashnalikni qondir. Yaxna. Labbay akajon, nima qilyapsan? Mazasi kayfiyat yo'q. Anavi sharbat va choy reklamasini ko'rib judayam chanqab ketdim. To'g'ri aytasan. Reklamalar asosan sharbatlar haqida. Demak, bu shundan dalolatki, bu Ramazon tobora yaqinlashib kelayotganidan dalolat. Ramazon oyi kelyapti, qoyil. Lekin ro'zada ichimliklar reklamasini ko'rsak, ro'zamiz ochilmaydimi? Albatta ochiladi. Shunchaki tomosha qilsak ham? Reklamani ko'rib bo'lgach, suv ichib qo'ysak, ana o'shanda ro'zamiz ochiladi. Nega aynan Ramazon oyida sharbatlarni reklama qilaverisharkin? Juda qiziq. Bu nafs deyiladi-ra. Unda men Ramazon oyida umuman televizor ko'rmayman. Ha, bu yaxshi-ku qizim. Agar faqat Alloh roziligi uchun roza tutsang, inshaalloh Parvardigor savoblaringni ko'paytirib beradi.
Ha ha. Bu ise mashq qilishim kerakligini anglatadi. Nega bunday ovqatlanyapsan qizim? Men mashq qilyapman oyijon. Qanday mashq ekan? Ro'zadan avval ovqatlanish mashqi. Ey xudoyim, ro'za tutishga tayyorlanish bunday bo'lmaydi. To'g'ri kelgan narsani paqqos tushiryapsan. Ro'za tutsang, faqat saharlik va iftorda ovqatlanasan. Bilaman. Shuning uchun hozir ko'p yeb olyapman. Chunki haliroq yeyishim mumkin bo'lmaydi. Bunaqa bo'lmaydi-ra. Agar ro'za tutaman desang, faqat saharlik va iftor paytida ovqatlanasan. Voy. Unda juda uzoq vaqt ovqatlanmaymizmi? Odatda Indoneziyada roza vaqti 13-14 soatga cho'ziladi. Bomdoddan shom namozigacha. 14 soat? 14 soat juda yaxshi vaqt. Ba'zi davlatlarda roza vaqti 21 soatga cho'zilar ekan. To'g'ri moyjon? 21 soatga cho'ziladi? To'g'ri. Yer yuzidagi ba'zi davlatlarda roza vaqti 21 soat davom etsa, yana ba'zilarda esa bu 10-11 soatni tashkil etadi. Bu vaqt har bir davlatning iqlimi va geografiy joylashuvidan kelib chiqib belgilanadi. Shuning uchun saharlik va iftorlik vaqtlari hamma davlatlarda turlicha bo'ladi, bolajonlarim. Bu juda uzoq vaqt ekan. Oyijon, men iftorgacha sira ham och yurishga chida olmasam kerak. Rara, qizalog'im, sen endigina 5 yoshga to'lding. Agar roza tutishni o'rganmoqchi bo'lsang, avvaliga yarim kundan boshlasang bo'ladi, xo'pmi? Ra. Agar bilsang, men sen yoshingda iftorgacha roza tutardim. Rostdanmi? Iftorgacha roza tutgan bo'lsangiz, unda men qornim ochguncha tutaman. Lekin saharlik bomdoddan oldin kiradi. Qorin ochguncha roza tutish degan gap yo'q. Rara. Bunaqa foyda yo'qmi? Soyabonni yomg'irdan avval hozirlab qo'ying. Ya. Ana endi maktabda Raraga hech qanday bakteriya yaqinlasha olmaydi. Hech biri. Yomg'irdan avval soyabonni ham hozirlab qo'ydim. Menimcha yomg'ir yog'mayapti, ra. O? Bu meni har qanday mikroblardan saqlaydigan maxsus libos. O'qituvchimiz ham bolalar, shu kunlarda ob-havo o'zgaradi deb aytdi. Ko'plab mikroblar bizni kasal qilishi mumkin, tushundingizmi? Shuning uchun ham yomg'irdan avval har biringiz soyaboningizni tayyorlab qo'ying dedi. Mana endi bildingizmi? Soyabonni nega olganimni, akajon? Mikroblar yuqmasligi uchun. Mikroblarga qarshi bu yo'l bilan kurasha olmaysan, ra. Agar mikroblardan himoyalanishni istasang, mana bu bilan yuvinib yur. Voy bu, buni xushbo'yligini. Bu mushukning hidira. Mushukning? Bu Rasululloh yoqtirgan eng xushbo'y is. Men hozir chamlaman. Hoy. Juda nafis va xushbo'y ekan. Poklik. Ra? Ha? Ra ra. A? A? Ra ra. Hey. Hey. Ra. A? Raqsga tushaversang, maktabingga kech qolasan. Bilib oldingmi? Shuning uchun hamisha pokiza bo'lib yurish kerak. Sabzavotlar foydalidir.
Nusarara, chiqinglar ovqatlanamiz. Dasturxon tayyor. Xo'p bo'ladi oyijon. Endi ovqatlanamiz. Boshlashdan avval bismillohni aytishni unutmang. Xo'p oyijon. Bismillahirrohmanirrohim. Sabzavotlarni hammasini yeng, xo'pmi? Ha. Men hozir kelaman. Juda mazali. Pisht, pisht. Akajon. Almashamizmi? Tovug'ingni bermoqchimisan? Sizga ismalog'imni beraman. Siz esa tovug'ingizni. Hechamda. Anta, sog'lom bo'lishing uchun ismaloq yeyishing kerak, xo'pmi? Ha. Rara. Oyijon. Xo'sh, nima qilmoqchi eding, Ra? Haligi men ovqatimga ismaloqdan ko'proq qo'shmoqchi edim. Rostdan ham ko'proq yegin kelyaptimi? Axir hozirgina o'zing menga. Ha, rost. Chunki ismaloq vitaminlarga juda ham boy. Agar bilsangiz. To'g'rimi ajon? Alhamdulillah. Ismaloqni yaxshi ko'rar ekansan qizim. Yeyishingni bir ko'raychi. Ha? Xo'sh, mazali ekanmi? Juda ham mazali ekan. Hazillashyapsanmi? Ismaloq senga rostdan yoqdimi? Yana ismaloq yeyman. Ha, sabzavotlardan ko'proq yeyishing kerak. Ismaloqni qanday foydalari borligini bilasizlarmi? U tanamizni kuchli va sog'lom qiladi, to'g'rimi oyijon? To'ppa to'g'ri nussa. Mevalar va sabzavotlar kabi foydali mahsulotlarni iste'mol qilish haqida Qur'onda ham ko'p zikr qilingan. Mana masalan, An'om surasining 99-oyatida qanday mevalar zikr qilinganini eslay olasanmi, o'g'lim? Barcha turdagi o'simliklar, xurmolar, uzumlar, anorlar. Barakalla bilimdonim. Ismaloq tarkibidagi vitaminlar tanangiz va miyangiz uchun juda ham foydalidir. Qolaversa, ikkovingizga homilador bo'lgan paytimda ham juda ko'p ismaloq iste'mol qilganman. Voy, shuning uchun juda aqlli qiz ekanman-da. Oyjon, iltimos, bizga har kuni sabzavotlardan pishirib bering. Foydali va vitaminlarga boydan. Albatta, azizam. Hozirgina sabzavotlarni xushlamay o'tirganing, bir pasta ularni yoqtirib qoldingmi? Yoki hali ham ismaloqingni tovug'imga almashmoqchimisan? Yo'q. Endi almashmayman. Baribir tovug'ingiz yo'q ekan-ku. Tovug'im. Tovug'im qani? Tovug'im. Tovug'im. Anta! Buni atayin o'xriyman deb saqlayotgandim. Eh, Anta, Anta. Yaxshilik qilish oson. Assalomu alaykum oyijon. Men keldim. Va alaykum assalom, o'zimni odobli qizim. Oyijon, nima qilyapsiz? Seni kelishingni kutyapman-da qizim. O'zingda nima gaplar? Oyijon, bilasizmi, bugun dugonam. Maktabimizga quyon o'yinchoqlik juda ham chiroyli ryukzak taqib keldi. U juda ham yoqimtoy ekan. Menga ham shunaqasidan olib berasizmi? O'zingniki ham yap yangidek-ku, qizim. Ha, oyijon. Lekin yana bitta ryukzagim bo'lsa,
ki onu almıştırıp takardım. Şimdi zirkmezdim. Ne gezeri gereken sen? Meni ro'molimga qaragin, ko'ryapsanmi? Oo. Oyjon, faqat shu ro'molni o'rab yurishdan zerikmaysizmi? Agar libosing toza va kiyishga yaroqli bo'lsa, bundan mutlaqo zerikmasliging kerak, qizim. Qolaversa, bu ro'molimni o'zim ham juda yaxshi ko'raman. Rara? Hay. Bugun ham roza tutdingmi? Albatta, oyjon. Alhamdulillah. Barakalla, quyoshcham. Hali ham yengil ekan. Bu to'g'ri kelmaydi. Nima qilyapsan, ra? Bugun quyosh botguncha roza tutayotganmiding? Barakalla. Ro'zangni ochib yubormasang, mana bu seniki bo'ladi. Alhamdulillah. Buni saqlab qo'y. Rahmat akajon. Sizni ham jannatga kirishingizni so'rab, doim duo qilaman. Amin. Shoshmang. Bu halolmi? Ha? Xo'sh, buncha pulni qayerdan oldingiz? Albatta halol. Buni Allohdan so'rab oldim. Allohdan so'rab oldingiz? Bu Allohning rizqi. Buni plastik chiqindilarni yig'ishda yordamlashganim uchun berishdi. Shisha idishlar, shampun idishlar, xullas hammasini terdim. Yana tersam, yana evaziga pul berishadi. Endi tushundim. Qoyil. Yo'q. Ryukzagim yirtilib qolibdi-ku. Anta. Menimcha bu pullar yetadi. Alhamdulillah. Ro'zamizni ochish uchun Alloh bizga rizq berdi. Kelinglar. Endi tarobih namozini o'qishga tayyorlanaylik. Xo'pmi, Nusarara? Xo'p bo'ladi, oyjon. Oyjon. Yana biroz rizq bor. Voy, Rara, yangi ryukzak olasanmi? Bu pullarni sizga yangi ro'mol olish uchun to'pladim, oyjon. Mashalloh, Rara. O'zimni mehribon qizimdan o'rgilay. Bu pul o'zingda qolaversin, qizim. Rara, menda sen uchun bir narsa bor, qizim. O'qi. Assalomu alaykum, mehribon qizginam. Dadang ikkimiz shu kunlarda qilgan ishlaringni ko'rib, sen bilan juda ham faxrlanyapmiz. Sen qilgan har bir ezgu amal o'z ortidan ko'plab yaxshiliklarni olib keladi. Mehribon Allohim, mana shu Ramazon oyida iymoningni yanada mustahkam qilishiga katta umid bog'layman. Hamisha yaxshilik qilib yur, asal qizim. Chunki yaxshilik qilish juda ham oson. Odobli qiz bo'lib, ota-onangni xursand qilayotganing uchun rahmat senga, yulduzcham. Bu ryukzak dadajoningga bo'lgan sog'inchingni artadi degan umiddaman. Rara. Voy! Katta rahmat, oyjon. U juda ham yoqimtoy ekan. Ko'rdingmi? Alloh hamisha va'dasida turadi. Biror narsa kerak bo'lsa, Allohdan so'ra. U albatta beradi. Akajon, bunga bir qarang, juda ham chiroyli-a? Ha.
Rahmat oyijon. Qolgan ishga qor yog'ar. Demak, diqqatingizni jamlang. Eslashga harakat qilib ko'ring. Bu nima bo'lishi mumkin? Javoblarni o'qing. Javobi nima ekan? Astag'firulloh. Azonning ovozini eshitmayapsizlarmi? Qani bo'ling, borib tahoratingizni oling. So'ng namozingizni o'qing. Lekin oyijon, televizorda hali azon chaqirilmadi-ku? Azon ovozini eshitgan zahoti ibodatga shoshilishimiz kerak-ra. Televizorda aytilmasa ham, quyosh botganida shom vaqti kirgan bo'ladi. Shunaqami? Bo'la qolar-a. Bo'pti, tahorat olish kerak. Tabriklayman. Akajon, so'nggi bosqich boshlandi. Voy, so'nggi bosqich. Qo'yil. Bolalar, xo'p oyijon. Ra, ketik. Jumboqlar shu ustiga qoladi. Nusa, kech bo'lsa ham televizor ko'ryapsan, o'g'lim? Uy vazifalaringni bajardingmi? Suralarni takrorlashni ham unutmagin, xo'pmi? Xo'p bo'ladi oyijon, yana ozgina ko'ray. Axir bugun dam olish kuni-ku. Rara, poyabzalingni maktabga tayyorlashni unutma, qizim. Xo'p, oyijon, hariroq tayyorlayman. Juda qiziq. Ha? Astagfirullah! Uyga vazifam! Uni qilishni unutibman-ku! Voy, poyabzalim! Ular xol-ku! Oyijon, iltimos, bizni kechiring. Boshqa qaytarilmaydi. Dam olish kuni bo'lgani uchun dangasalik qilibmiz. Kecha sizlarga eslatsam ham, kechroq qilamiz deb vaqtni cho'zdingiz. Buxoriy hadislaridan birida odamlarni adashtirishi mumkin bo'lgan ikkita ne'mat haqida so'z boradi. O'sha hadis yodingizdami? Ular nima edi? Salomatlik va bo'sh vaqtmi? Ha, buni yaxshi bilasan. Endi bunga amal qilgin, xo'pmi? U holda bo'sh vaqtimiz bizni chalg'itibdi-da. Astag'firulloh al-azim. Shayton bizni chalg'itibdi, akajon. Oyijon, poyabzalimni quritishda yordam bering. Menga ham uyga vazifamni bajarishimda yordam bering. Yo'q. Men ham juda charchadim. Oyingizni uyqusi kelyapti. Avval biroz uxlab olay. Oyijon. Iltimos. Unday demas. Unday demang. Rara, sen mendan keyin. Nega endi? Men birinchi bo'lib so'radim. Qarang, poyabzalim xol bo'lib ketgan. Men uyga vazifamni birinchi bo'lib bajarishim kerak. Yo'q, men birinchi. Men birinchi. Oyijon, uchinchi masalan savolga tushmadim. Oyijon. Bo'pti. Rara bemor. Assalomu alaykum. Men keldim. Va alaykum assalom. Bismillah. Musqaymoq oldingmi? Faqat ko'p yeb qo'ymagin, qizim, yo'qsa tomog'ing og'rib qoladi. Nyam nyam nyam. Ha! Ha! Yeysanmi? Senga mumkin emas.
Assalomu alaykum. Men keldim. Iya. Bu nima? Astagfirullah. Bu semsan ra. Senga nima bo'ldi? Tinchlikmi? Bu nima qilganing? Aks surganda alhamdulillah deyish kerak. Keyin esa senga yarhamakalloh deyishadi. Sen esa javoban yahdikumalloh va yaslihu balakum deysan. Men buni shunchaki oddiygina aks surish deb o'ylardim, akajon. Odob bilan aks urish kerak. Astagfirulloh. Oye! Astagfirulloh. Istmang bor ekan. A? Juda ko'p muzqaymoq yeb shamollading. Burning qizaribdi. Tobing qochgan qizim. Menga istma kerak emas, yo Alloh. Men yotishni sira istamayman. Unday deyish yaxshi emas. Agar istmang chiqsa, demak bu Alloh seni yaxshi ko'radi degani. Yaxshi ko'radi. Istma gunohlarni yuvadi. Shunday hadis bor. Istmani hatto so'kish kerak emas. Sen oyinga quloq solmay gunoh qilgansan. Endi esa Alloh ushbu gunohingni yuvishi uchun senga istmani beribdi. Endi esa duo qilib Allohdan dardingga shifo tilashing kerak, qizalog'im. Yo Alloh, iltimos qilaman. Menga istmamdan shifo ber. Endi hech qachon buncha ko'p muzqaymoq yemayman. Rostamara. Chin yurakdan so'z berasam, endi ko'p muzqaymoq yemaysanmi? Juda mazali. Anta! Yomon mushuk. Akajon, sabrli bo'ling. Bu ham bir sinov. Shaytonga yutqazib qo'yma. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum oyijon. Va alaykum assalom. Qur'on tilovati darsingiz qalay o'tdi? Alhamdulillah. Bitta surani topshirib bo'ldim. Mashalloh. Demak, bitta surani yodlab olibsan-da, o'g'lim. Men ham oyijon. Sen ham qizim? Men juda ham ko'p hadislarni yodladim. Alhamdulillah. Barakallar. Rahmat oyijon. Anta! To'xta! To'xta, to'xta. Qimirlama. Umuman qimirlama. Anta quloqsiz mushuk! Ajabishacha. Nima? Quloqsiz mushuk. Nusa, anta buni atay qilgani yo'q. Yaxshi ko'rgan o'yinchog'imni sindirib qo'ydi. U yomon mushuk. Yomon mushuk. Boshqa bunday qilma, anta. Akajon. La tog'ob va lakal jannat. G'azabga berilmang. Agar jannatga oshiq bo'lsangiz. Lekin baribir jahlim chiqyapti. Akajon, qani o'tiring. Yaxshi. Buni dadam sovg'a qilgandi. U juda noyob raketa edi. Hovringizdan tushmadingizmi? U holda yotib olishingiz kerak. Bu nima deganing? Nega yotishim kerak ekan? Mashalloh, Nusa. Singling senga Rasul akramning g'azabidan qutulish haqidagi hadisini aytyapti. Singling senga yaxshilik qilmoqchi.
Negaki g'azab shaytondandir. U Allohga yoqmaydi, o'g'lim. Jahlingizdan tushmagan bo'lsangiz, tahorat oling. Astag'firulloh al-azim. Mayli, seni kechirdim. Ortiq senga jahl qilmayman. O'zimni momoq voyim. Anta! Nusa, tahoratin ya. Ona mehri. Bajarildi. Antani ovqatini berish. 2000 menimcha shunisi yetarli. Ularni mustaqil bo'la olishlariga umid qilaman. Nusa, Rara. Men ketyapman. Labbay oyjon, ketyapsizmi? Iltimos, uzoqqa ketmang oyjon. Ketishimdan avval qiladigan ishlaringizni ro'yxatini tuzib qo'ydim. Agar uddalasangiz, ajoyib sovg'a bor. Shuning uchun uni saqlab qo'ying. Xo'p bo'ladi oyjon. Hamma aytganingizni bajaraman. Sovg'ani ham albatta olaman. Qizg'anchiqlik qilmang. Men ham sovg'a olishni juda ham istayman. Hey! Menga qarang. Bu yumushlarni bo'lishib olishingiz mumkin. Shuning uchun ikkovingiz ham sovg'a olishingiz mumkin. Xayr, urushmang. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Aha! Men xonani supuraman, polni artaman va tomorqani yig'ishtiraman. Demak, evaziga 20 ming olaman. Mana buni daromad desa bo'ladi. Qoyil! Oyim yumushlarni bo'lishib olinglar deb aytdi. Bundan chiqdi, menga derazalarni yuvish 2000, idishlarni yuvish 2000, chiqindini tashlash va antaga ovqat berish bilan qancha qolyapti? Naqd 8000. Yomon emas-ra? Ha. Lekin sizga ko'proq tegyapti. Bu adolatdan emas. Bo'pti. Unda biz ishlarni birga bajaramiz. Keyin esa pullarni teng bo'lishamiz. Xo'sh qalay. Kelishdikmi? Kelishdik. Na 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 na. Tayyor. Bu senga aqlli mushuk. Qani ol, ovqatingni ye. Charchadim. Men ham. Butun badanim og'riq qaqshab ketyapti. Bechora oyjonim, u ham ancha charchar ekan-da. Astagfirulloh. Gaplaring to'g'ri. Oyim bu ishlarni hammasini har kuni bir o'zi qiladi. Assalomu alaykum. Voy. Nahotki hammasi bo'ldimi? Nusa, Rara. Oyjon. Ishlarni hammasini qilib bo'ldingiz. Hammasini oyjon. Unda nega narxlarni o'chirdingiz? Sovg'a olishni istamaysizmi? Istaymiz. Haligi hammasini oyim uchun mutlaqo bepulga bajardik. Mashalloh.
Sizlarni juda yaxshi ko'raman. O'zimni dastyorlarim. Seni yaxshi ko'raman, Oyjon. Men ham seni yaxshi ko'raman, Rara. Seni ham yaxshi ko'raman, Nussa jon. Hey. Uchtasi Indoneziya madaniyatini anglatadi. Salomlashish, saodat ulashish, salomatlik tilash. Oyjon, bular nima degani? Shuni ham bilmaysizmi, akajon? Bu hamisha tabassum qilish degani. Salomlashish esa salom do'stlar degani. Yoki bo'lmasa, assalomu alaykum. Deyish kerak. Men bularni bilaman, Nura. Bilar ekansiz? Unda nega so'rayapsiz? Uchtasi salomlashish, saodat ulashish va salomatlik tilashdir. Bu Indoneziyaning mehmon kutish madaniyatining bir qismidir. Ko'chada odamlarni uchratganingizda avval tabassum qilib, so'ng salom berishingiz kerak. Masalan, assalomu alaykum janob, xayrli kun xonim, ma'zur tuting xonim deb. Tushundingizmi? Shuning uchun janob Yukok menga doim Nusa og'a, yo'l bo'lsin deb salomlashar ekanda. Keyin yana Darmixola ham doim Nusa jon, ahvollaring yaxshimi deydi. Ha, to'g'ri. Ba'zi odamlar menga ham Rara xonim, maktabdan qaytyapsizmi deyishadi. Keyin Rara xonim, bugun juda ochlib ketibsizmi deyishadi. Obba. Bu tarzda salomlashish mehr oqibatni bildiradi. Rara xon, Rara oy, Rara qiz kabilar. Bunda hurmat belgisi ham bor. Alloh odamlarni yaxshi ismlar bilan chaqirishimizga buyuradi. Ha, to'g'ri. Hujurat surasining 11-oyatida ham bir-biringizga laqab qo'ymang deyilgan. Unda sizni nima deb chaqirishim kerak? Aka yoki akajon? Qaysi biri to'g'ri bo'ladi? Rara, qizalog'im, Nussani akajon deb chaqirsang bo'ladi. Nussa, sen esa singlingni Rara deb chaqirishing mumkin. Muhimi xushmuomalalikni unutmaslik kerak. U holda Rara, bugundan boshlab Nusa akajon deb chaqirishing mumkin. Xo'pmi? Bo'pti. Bugundan boshlab sizni faqat akajon deb chaqiraman. Ha. Juda soz. Keyin aka deyman. Ha? Keyin esa Nusajon aka. Keyin Nusabek. Ha, gapir, gapir. Undan keyin Nusa og'a. Nusa og'a. Nusajon aka. Istagan yomg'ir ne'mati. Qani anta? Bo'la qol, tezroq, tezroq, tezroq. Ha? Yomg'ir boshlandi. Endi velosiped uchishga chiqolmaymiz. Astagfirullah alazim. Nega yomg'irdan shikoyat qilyapsan? Nima? Bu noto'g'rimi? Men bor yo'g'i? Yo'q, yomg'ir yog'yapti. Dedim xolos-ku. To'g'rimi akajon? Yomg'ir ham bir ne'mat. U Allohning bizga bergan ne'matidir. Shuning uchun hech qachon shikoyat qilma. Tushunarli. Axir yomg'irni ham Alloh yaratgan-ku. Bilasanmi, Ra? Yomg'ir yog'ganda ibodat qilish xayrlidir. Xo'sh, yomg'irda o'qiladigan duo esingdami? Ha. Allohumma soiban nafi'an. Ya Alloh, bu yomg'irni bizga manfaatli qilgin. Ya Alloh. To'g'ri. Biz Allohdan manfaatli yomg'ir so'raymiz. Zararligini emas.
Yomg'ir yog'masa nima bo'ladi, bilasanmi? Daryolar quriydi, o'simliklar nobud bo'ladi. Biz ham ochlikdan xalot bo'lamiz. Keyinchi Qur'oni Karimda ham ko'plab suralarda yomg'ir zikr qilingan. Yomg'ir yog'ishi, uning biz uchun bo'lgan qator foydalari Qur'onda batafsil zikr etilgan. Mashalloh, meni kechir. Yo mehribon, rahim Alloh. Sholi maydonlari yomg'irdan suv ichib, guruchlar unadi. Yomg'ir tufayli dala bog'larda meva sabzavotlar pishadi. Nussa, Rara, agar hovlida o'ynashni istasangiz, chiqishingiz mumkin. Faqat uzoqlab ketmang, xo'pmi? Rostdan moyjon. Ha, ket kira. Bo'la qol. Alloh u shamollarni yuborguvchi zotdir. Ular ila bulutni qo'zg'atar. Va u bulutni osmonda o'zi xohlaganicha yoyar va bo'lak-bo'lak qilar. Bas uning orasidan yomg'ir chiqayotganini ko'rursan. Qachon u yomg'irni o'z bandalaridan xohlagan kimsalarga yetkazsa, ular darhol shod bo'lurlar. Qur'oni Karimning Rum surasi 48-oyati. Biz kimmiz? Bu nima ekan? Uni aylantirsa bo'larkan. Buni avval ham ko'rgandim. Qandga o'xsharkan, lekin qand emas. Astag'firulloh, maxluq! Aka, meni qo'rqitib yubordingiz. Nima qilyapsan o'zi? Bu quyosh tizimi deyiladi. U bu yerda nima qilyapti? Quyosh tizimi bu nima degani? Quyosh tizimi barcha samoviy jismlarni o'z ichiga oladi. Quyoshdan tortib, uning atrofidagi barcha sayyoralarni. Ularni eng kattasi yermi? Demak, u holda biz mana bu yerdamiz. Yo'q. Bu quyosh. Mana bu yer. Yer juda kichkina. Ayniqsa biz. Endi tushundim. Unda dinozavrlarchi? Dinozavrlar qanchalik ulkan bo'lmasin, ular ham koinotdan ko'rinmaydi. Demak, borliq juda ham katta ekanda. To'g'rimi? Bularning hammasini Alloh yaratganmi? To'pa to'g'ri. Araf surasining 54-oyatini o'qib ko'r. U yerda Alloh subhanahu va taoloning borliqni qanday yaratgani to'g'risida so'z bor edi. Voy, bu juda ham zo'r-ku. Zo'r degan? Albatta. Men bularni bilaman. Chunki men aqlli va bilimdonman. To'g'rimi, Ra? Ra? Oyi, qornim juda ochdi. Ha. Xolis yaxshilik. 7 karra 3 qo'shuv 9. Uch qo'shuv 7 ayru 9. Juda jahlim chiqyapti. Tinchlik mera? Yoki sen javobini bilasam? Uzr akajon, meni dugonam ranjitdi. Shunga juda jahlim chiqdi. Kayfiyating yo'qmi?
Nega tabing xira? Qattiq xafa bo'ldim. Juda ham qattiq xafaman. Hammasiga dugonam aybdor. U meni aldadi. Uni yomon ko'raman. Kim aytibsan, ra? Odatda faqat jahling chiqardi, ra. Dugonam Rayni qog'ozdan quyonchi yasashda yordam so'radi. Darsda a'lo baho olgandan keyin menga hatto rahmat ham deb qo'ymadi. Senga rahmat ham demadimi? Ha. Sen yasagan quyonchi menikidan xunukroq dedi. Axir unga ham men yasab bergandim-ku. Unda samimiy bo'l. Samimiy? Samimiy degani nima degani? Quloq sol. Agar odamlarga biron foydang tegsa-yu, lekin ulardan munosib javob ola olmasang, buni samimiy yaxshilik deb bil. Agar ulardan rahmat kutsam, demak bu samimiy yaxshilik bo'lmay qoladimi, akajon? Akajon? Siz samimiy yaxshilikni kimdan o'rgangansiz? Oyimdan o'rganganman. Qachon o'rgangansiz? Qachon deysanmi? Mana buni deb yiqilib ranjigan paytimda. Tushunmadim, bu bilan qanday qilib samimiy bo'lib qolgansiz? Juda oddiy. Chunki oyim Allohga hech qachon shikoyat qilmagan. Oyim meni shu holimda ham yaxshi ko'raveradi. Shuning uchun oyim meni samimiy qabul qilgandek, men ham Allohning taqdiriga hech qachon noshukurlik qilmasligim kerak. Ha, to'g'ri aytasiz, akajon. Demak, men ham doim shukr qilishim kerak ekanda. Menga samimiylikni o'rgatganingiz uchun sizga rahmat, akajon. Ha, bu boshqa gap. Hech nimadan xafa emasmisan? Endi menga suv olib kela olasanmi? Juda chanqadim. Nega menga ish buyuryapsiz? Axir hozirgina yangi narsani o'rgatdim-ku. Ey ha, demak menga o'rgatganingiz samimiy emas ekanda? To'g'ri aytasan. Azon aytilganda shovqin solmang. Meni sog'indingmi, anta? Meni sog'indingmi? Qani? Sog'indingmi? Qani ay? Musa, Rara, iltimos o'yiningizni to'xtatib turing. Haydimay, muazzin azon chaqiradi. Qani, qani? Sakra. Hop. Bo'ldi, tugadi. Ha, bilaman akajon. Arzimaydi singiljon. Lekin muazzin azon chaqirayotganda shovqin solmagin. Ha, bilaman. Muazzin azon haqida bilarmiding? Unda nega o'ynashda davom etding? Kechiring akajon. Shuning uchun Alloh bizga kunda 5 mahal namoz o'qishni buyurgan. Azon esa bizga namoz vaqti kirganini bildiradi. Keyin namozni unutamiz. Shuning uchun azon chaqirilgan paytda o'yin o'ynamagin. Ha, o'qituvchimiz muazzinning azoni xuddi aeroportdagi e'lonlarga o'xshaydi deb aytgandi. Ha, bu nima degani akajon? Ha, to'g'ri aytibdi. Bu degan aeroportda har bir odamning chiptasi bo'ladi. Xo'sh, demak, chiptalarda ular boradigan manzillar yozilgan. Soat bor, lekin nega ko'pchilik kechikib yuradi? Hatto ba'zilar qolib ketishadi. Balki unutib qo'yishgani uchundir. Bu xuddi azonga o'xshaydi-ra. Azon odamlarni masjidga, ibodatga chorlaydi. Men uchun nima? Shunaqa.
Yana qancha o'zing bilan o'zing gaplashib turmoqchisan? Masjidga borib kelmaysanmi, o'g'lim? Oyjon. Mashalloh. Akajon, allaqachon namoz vaqti kirdi. Masjidga boramiz. Gap sotib turmasdan. Ana xolos. Isrof qilmang. Astaghfirullah. Yancham, ovqatingni oxirigacha yeyishing kerak deb necha marta aytgandim senga. Xo'p, aya. Qo'lga tushding. Televizor ham. Agar ko'rmayotgan bo'lsang, uni o'chirib qo'y. Qo'lga tushdingiz-ku. Chiroqlarni ham. Agar foydalanmayotgan bo'lsangiz, uni ham o'chirib qo'ying. Bekor yonib turmasin. Suvni ham. Kecha uni o'chirmabsan. Suv toshib ketay dedi. Ko'rdingizmi? Men emas, sen o'chirmagandingiz. Isrof qildingiz. Sen. Bunaqada isrofgar banda bo'lib qolasiz. Isrof qilguvchilar esa shaytonning do'stlaridir. Astagfirullah. Kechiring, oyijon. Akajon. Oyimga nima bo'ldi ekan? Juda xafa ko'rinadi. Albatta xafa bo'ladi. Kecha hammomda suv toshib ketgan. Chunki sen jumrakni birashni unutganding. O'zingiz ham chiroqni o'chirishni unutdingiz-ku? To'g'rimi? Siz ham isrof qildingiz. Kel, endi hech qachon isrof qilmaymiz. Bo'ptimi? Bo'pti. Kelishdik. Ishlating. Ra! Bu ko'p. Mana hozir. Yetadi. Akajon, bu ishingiz noto'g'ri. Bo'ldi. Ana endi to'g'ri bo'ldi. Nussa, Rara. Isrof haqida gapirganimda buni nazarda tutmagandim. Siz noto'g'ri qilyapsiz va o'zingizni qiynayapsiz. O'zimizni qiynayapmizmi? Qanaqasiga, oyijon? Isrof qilish deb o'zimizga keragidan ortig'ini sarf qilishga aytiladi. Boshqalarga mashaqqat tug'dirishga emas. Antaga qarang, uni ovqatini kamaytirib bechorani qiynab qo'ydingiz. Kechir, Anta, xafa bo'lma. Seni yaxshi ko'raman. Bizga eslatganingiz uchun rahmat, oyijon. Inshaalloh, endi hech narsani isrof qilmaymiz. Alhamdulillah. Endi isrofgar bo'lmaslikka ahd qilganingiz uchun kundalik pullaringizni kamaytiraman. Tabassum ham sadaqadir. Alhamdulillah. Hammasi tayyor bo'ldi. Akajon, o'yinchoq va kiyimlarni hammasini qutilarga solish kerakmi? Ha,
Bularni mehribonlik uyiga olib boramiz. Yoki unutdingmi, ra? Ha, men adashib ketdim. Qay birini bersam ekan? Oha, topdim. Kechir quyoncham. Oyim birovga hadiya qilmoqchi bo'lgan narsang yaxshi holatda bo'lishi kerak deb aytdi. Seni yaxshi ko'raman. Nusa, Rara? Ha? Yirtiq kiyimlar yoki singa o'yinchoqlarni solmanglar, xo'pmi? Al-Ixlos mehribonlik uyi. Yordamingiz uchun sizlarga katta rahmat, xonim. Bergan hadiyalaringiz bolajonlarga albatta manzur keladi. Inshaalloh, biz yana ko'rishamiz. Amin. Amin. Tilaklaringiz uchun rahmat sizga. Endi bizga ruxsat. Rara qani oyi? Chindanam qani u? Borib qarab ko'rchi. Ah, akajon, qo'rqitib yubordingiz. Bu yerda nima qilyapsan? Sadaqa ulashyapman. Aha, sadaqa? Qanday sadaqa? Hammaga samimiy tabassum qilyapman. Mana bunday qilib. Sen haqsan, ra? Unday bo'lsa, meni ham senga qo'shilganim bo'lsin. Mana kulyapman. Mana men. Shahar obod. Indoneziya obod. Kecha akam birgalikda virusli videorolik ishlaymiz degandi. Anta sen bilmaysanmi? Virusli degan nima ekan? Akam nima derdi? Internetdan izlab ko'r. Qani? Virusli. Ha, uni topdim. Virusli degani kasal haqida ekan. Virusli kasalliklar. Ra! Nima qilyapsan? Biror ma'lumot izlayapsanmi? Men virus nima ekanligini bilib oldim. Agar virusli videorolik ishlamoqchi bo'lsam, akam kasal bo'lish kerak ekan. Yo'q, sira unda emas. Mana qarab tur. Virusli videorolik degani shunaqa bo'ladi. Keling biz raqs haqida videorolik ishlaymiz. Yoki tangani shisha idishiga tushirish haqida ishlaymiz. Keyin hamma hayron qoladi. Qaraya. Uning o'rniga foydali rolik olish kerak. Suvning sifati yomonlashdi. Astag'firulloh alazim. Haligacha suvga chiqindi tashlaydigan odamlar ham bor ekan. Allohim o'zi insof bersin. Ishlarga solishni odamlarga ommaviy tarzda targ'ib etish lozim. Chunki suv inson hayoti uchun eng zarur omillardan biridir. Uning ifloslanishiga yo'l qo'ymasligimiz kerak. Topshiriq bajarildi. Ha. Nusa, Rara, bunga bir qarang.
Kecha suratga olgan virusli video roligimizni juda ko'pchilik tomosha qilyapti. Alhamdulillah. Eshitdingmi, Ran? Ko'pchilik ko'rayotgan ekan. Videoni suratga olishda yordam berganingiz uchun rahmat, Oyjon. Assalomu alaykum, qadrli do'stlar. Biz mana shu video rolikni tayyorladik. Xo'sh, sizga yoqdimi? Akam, men va Anta shahrimiz ozodaligiga o'z hissamizni qo'shdik. Siz ham bizga qo'shiling, aziz do'stlar. Shahrimizning ozodaligi faqatgina o'zimizning qo'limizda. Ha, to'ppa to'g'ri. Mehribon va rahimli Alloh go'zaldir va go'zallikni sevadi. Shuning uchun har yerda ozodalikka amal qiling. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hayye! Bismillahni unutmang. Tasma, tayyor. Shlem, tayyor. Motor, tayyor. Xavfsizlik kamari taqildi. Tayyormisizlar? Tayyormiz! Olg'a! Sekinroq haydash kerak edi. Qarang, Antan ham boshi ishib qolibdi. Hech qayering ishmadimi, Ra? Menda yo'q. Anta yaxshi tanbih berdi. Ha? Yo'lga tushishdan avval bismillah deyishni unutdik. Oh, ha, unutmas. Bo'pti. Aka, mana endi hech qachon bismillah deyishni unutib qo'ymaylik. Ha, to'g'ri. Bismillahirrohmanirrohim. Nussa. Endi biz uxlashdan qo'rqmaymiz. Bu nima bo'ldi? Usta, Raraga qarab qo'ya olasanmi, o'g'lim? O'rgatganlarim esingdami? Ha, oyijon. Nima bo'ldi, ra? Uxlashdan oldin o'qiladigan duolarni unutib qo'ydingmi? Keyin mana buni ham. Ah, kechiring aka. Boshqa qilmayman. Qo'rqma. Seni supurgi bilan urmoqchi emasman. Shunaqa deng. Agar uxlamoqchi bo'lsang, birinchi bo'lib bismillahni ayt. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah. O'ynab charchaganidan
Derizani yapışını unutman. İkinciden taharet. Suni israf qilma. Tahoratni qoidasi bilan olish kerak. Tahoratdan keyin nima qilish kerak? Oyatal kursiyni o'qi. Keyin 3 qul suralarini. Qul huvallohu ahad, qul auzu birobbil falaq, qul auzu birobbin nas. Bularni 3 martadan o'qiysan. Keyin ularni qo'llaringa puflaysan. So'ng kaftlaring bilan yuzingni silaysan. Oxirida badaningni. Hammasi shumi? Keyinchi? 4-dan o'ng tomonga yoki qibla tomonga qarab yotishing kerak. Hey, o'zingni bilmaganlikka solma. Qibla mana shu tomondaligini hammamiz bilamiz-ku. Keyinchi? Keyin sersavollikni bas qilib, uxlashdan oldingi duolarni aytib ko'zlaringni yum. Bismillahirrahmanirrahim. Bismike Allahumma amutu ve ahya. Amin. Hoş keyinçi. Vay. Akam uxlab qolibdi-yu. Nussaning tishi tushdi. Bismillah. Tayyor musiz akajon? Buni ortni qil, qopmara. Mashinani birdan yurg'izasan. Bo'pti. Shunday qilaman. 1 2 Ketdi. Voy! Alhamdulillah. Nihoyat undan qutildim. Oyjon, qarang, kavak tishim tushdi. Endi uni nima qilsam ekan? Siz uni yostig'ingiz ostiga qo'ying, shunda biror yaxshi sovg'a olasiz. Sovg'a qayerdan keladi? Uni oyim beradimi? Ha, buni ertaklarda eshitganman. Tushgan tishga sovg'a olish mumkin. U ertak. Ertakka esa ishonmaslik kerak. Akang to'g'ri aytdi-ra. Astag'firulloh. Hayotdagi qiyinchiliklarga sabr bilan yondoshib, Allohning haqqini unutmay desangiz, Yusuf alayhissalom qissasi bilan tanishing. Barcha ijtimoiy tarmoqlar va registon.tv.com saytimizda bizni kuzatib boring. Astag'firulloh. Nega tishing bu qadar qorayib ketdi ekan? Shuning uchun ikkingiz tishingizni doim yuvib berishingiz kerak. Xo'p, oyi. Nima qilyapsiz, oyijon? Qo'lingizdagi nima? Mana bumi? Buni nomi misvok, o'g'lim. Buni yaqinda haj ziyoratidan qaytgan qo'shnimiz sovg'a qildi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam va sahobalar mana shu bilan tishlarini yuvganlar. Xuddi tish cho'tkasidek moyjon? Tish pastasidek hammi? Ha, misvok bugungi kunda biz foydalanadigan tish pastasidan ko'ra foydaliroqdir. Misvok og'zingizni musaffo, tishlaringizni oppoq va o'zingizni sog'lom qiladi. Voy! U tishlarimizni oqartiradimi? Ha. Antaning tishlari ham oppoq emas. Hey! Uni nima qilmoqchisan, qizim? Anta! Qani kela qol! Aziz do'stlar, agar tishingiz birdan og'rib qolsa,
ota onangizga sizni tish shifokori huzuriga olib borishlarini ayting. Bol aridan o'rganing. Va, gullarim ko'paydi. Ari! Chaqma, chaqma. Ey, yordam bering, akajon. Ari bor ekan. Kechiring, akajon. Ko'zingga qarab yursang bo'lmaydi, mara. Bu yerda meni bir ari quvdi-da. Agar qochmasam, meni chaqib olardi. Yuzim esa katta bo'lib ishib ketardi. Qara-ya, lekin seni deb, meni ham yuzim ko'karay dedi. Qiziqsan-da. Bolari senga emas, gulga qo'nmoqchi. Nega arini ko'rganda chaqma chaqma deding? Shu gapingni tushunmadim, ra. O'rtog'ingiz Abdulning aytishicha, agar arini ko'rsak, unga chaqma chaqma desak, u uchib ketar ekan. Buni qara-ya. Buni Abdul aytdi degan. Ra, bolari ham aqlli hasharot. Boshqalarga o'xshamaydi. Chunki ular muqaddas Qur'oni Karimda ham zikr etilgan. Qaysi surada edi? An-Nahl surasining 68-69 oyatlarida. Bol ari Alloh ajoyib xususiyat bergan hasharot. Uning insonlarga juda ko'p foydalar tegadi. Agar betob bo'lsak, oyjonim bizga asal choy ichiradi. Ha, asalning shifobaxsh xususiyatlari juda ham juda ham ko'p. Men asal choyini yaxshi ko'raman, ayniqsa bolalarning uyasini. Hayotdagi qiyinchiliklarga sabr bilan yondoshib, Allohning haqqini unutmay desangiz, Yusuf alayhissalom qissasi bilan tanishing. Barcha ijtimoiy tarmoqlar va registontv.com saytimizda bizni kuzatib boring. Men asal choyini yaxshi ko'raman, ayniqsa bolalarning uyasini. Uyasini degin. Juda ham qiziq. Bolalarning uyasi qayerda ekan? Bolalarning uyasi qayerda? Ana, qara daraxtda ekan. Ha, ana u. Vah. Hazır. 1 2 3 Ay, to'xta. Asalar uyasini qo'zg'atma. Kechiring, akajon. Ular bizga tegmayapti, ra. Men shunchaki uyasidan asal olmoqchi edim. Lekin bu tarzda olmaydi, ra. Bu ishni bolalar boquvchilari yaxshi bilishadi. Ana qara. Biz bolalardan ko'p narsani o'rganishimiz kerak. Bolalardan deysizmi? Bolalarin guldan gulga qo'nganda faqatgina uning gulchangi deydi xolos. Gulchangi va mevasi bolalarning oziqasidir. Keyin ular bizga asal berishadi. Keyin ular gullarni ham uzishadimi? Yo'q-da. Bolalar senga o'xshab gullarni uzib yurishmaydi. Hatto gulchangini olishga qo'ngan gullarni payhon qilishmaydi. Yana ularni bezovta qilmaganga ham tegishmaydi. Bolari aqlli jonivor. Uni bizga tegadigan foydalari ko'p. Mashalloh. Bundan chiqdi, ha deb o'sayotgan gullarni uzish kerak emas ekan-da. Bechora bolari. Agar ular ozuqasiz qolishsa, biz asalsiz qolar ekanmizda. Men ham bolalardan ko'p narsa o'rgandim. Barakallar. Demak, nasihatlarim zoya ketmabdi. Tag'in bolalarga duch kelsang, endi qo'rqib yurmagin. Ra? Nima bu? Ovoz buncha baland bo'lmasa, u bahaybat bolalarimikin? Ra, qochdik. Viz. Gaplashma. Rara, peshin vaqti kirib bo'ldi qizim, yuvinib olishing kerak. Xo'p bo'ladi oyijon. Men birinchi cho'milaman. Xo'pmi quyonchan? Xo'p oyijon. Fakchalar.
boshing. Ha? Xo'p. Juda xush bo'y ekan ayjon. Menga juda ham yoqdi. Senga yoqdimi? Unda yana qo'shaman. Juda qiziq. U kim bilan gaplashyapti? O'zim topaman. Anta? Demak, sizga. Bu yerda. Oyim. Xonasida. Hayajon bora. Akajon. Yordam bering. Voy. Astagfirullah. Ra. Ra ra. Ra ra. Nima bo'ldi quyoshcham? Sirpanib ketdingmi? U hammomda uzoq vaqt qolib ketdi ayjon. Uzoq vaqt? Yuvindingmi yo o'ynadingmi? Yuvindim. O'ynadim. Aytmoqchimanki, o'ynab yuvindim-da ayjon. Ayjon, u o'zi bilan o'zi gaplashganini eshitdim. Hammomda gaplashish mumkin emas-ku. Hammomga kirishdan avval ibodat qildingmi qizim? Hammomga kirishdan avval duolar o'qish kerakligini bilasan-a? Allohumma inni a'uzu bika minal xubsi va xobais. Amin. Keyin chap oyoq bilan kirib, so'ng o'n oyoq bilan chiqamiz. Keyin hammomdan chiqayotganda ham duo qilishni unutma. G'ufron aka, ma'nosi mehribon egam, rahmatingdan umidvorman. Jiddiy o'ylashlikdan, fikrlashlikdan ko'pchiligimiz qo'rqamiz. Aslida esa o'ylaydigan, fikrlaydigan bo'lsak, har qanaqa muammomizning yechimi topiladi. Yo'llar va o'ylar loyihasi mana shu muammolarimizga yechim izlashlik uchun siz azizlarga taqdim qilinyapti. Ma'nosi mehribon egam, rahmatingdan umidvorman. Hojatdan foydalanayotib, qiblaga yuzlanib yoki orqa o'girib o'tirish mumkin emas. To'ppa to'g'ri. Yana duo yoki zikr ham qilish mumkin emas. Hammomda ham gapirmasliging kerak. Chunki u yer shayton eng ma'qul ko'radigan joy sanaladi. Unday bo'lsa endi hech qachon hammomda gapirib, o'yin ham o'ynamayman. Barakalla. Yo tavba. Iya, polni kim bunchalik xol qilib yubordi? Rara. Akajon, bu mening ishim emas. Anta ekan. Bu Antani ishi ekan-da. Voy, Anta, bu yerda emas, unday qilma. Hamma yerni xol qilding. Islom bizga hatto arzimas tuyulgan amallarni ham to'g'ri bajarishga o'rgatadi. Qizlar suhbati. Siz ham bu xushbo'y atirdan foydalanishingiz mumkin. Keyin pardoz-andoz buyumlaringizni safiga qo'shib qo'yasiz. Demak, go'zallik sirlari nomli ko'rsatuvimizning keyingi sonida latofatli ayol sifatida pardozlanishning yangi usullarini ko'rsatamiz. Ko'rishguncha. Hayajon. Yo'q-ku? Voy! Demak, oyim ham bo'yanar ekan-da. Ha, anta, hozir biz ham pardozlash darsini boshlaymiz. Do'stlar, endi mana bu qalamdan foydalanamiz. Qoshlarimizni qaldirg'ochdek qilib qo'yadi. Kelishdikmi? Aytgancha, mana bundan ham yuzingizga surtishni unutmang. Ana bo'ldi. Xo'sh do'stlar, ko'rinishim qaray. Chiroylimi? Oyi. Oyi! Sen kimsan? Akajon, qo'rqitib yubordingiz-ku. Akajon, pardoz qilayotgandim. Keyin men oyi emas, raraman. O'zing qo'rqitib yubording-ku.
Ana xolos. Voy! Qizimiz birdan ulg'ayib qolibdi-ku. Pardoz qilishni o'rganyapsanmi? Ha, ayjon. Men haligi pardoz darsini o'tayotgandim. Pardoz darsini? Chiroyliman, moyjon? Yo'q, yarashmabdi. Qara, oyim chiroyli. Chunki hech qanday bo'yoqlardan foydalanmagan. Ha? Oyjon, demak bizga pardoz qilish mumkin emasmi? Albatta mumkin. Dadang uyda bo'lganida men ham pardoz qilishni yoqtiraman. Faqat pardoz qilayotganimizda tabarruchga yo'l qo'ymasligimiz kerak. Bu haddan ziyod zinatlanib, avratlarini hammaga ko'z-ko'z qilish degani. Ha, ha. Al-Ahzob surasida ham pardoz qilishning qoidalari zikr etilgan. Viqor bilan uyingizda o'tiring. Ilgarigi johiliyatning ochiq sochiqligi kabi ochiq sochiq yurmang. Men johiliyat davridagi odamlarga o'xshashni istamayman. Tavba qildim. Kechir meni, ya Alloh. Siz ham meni kechiring, oyjon. Kechirdim, qizim. Solih, yaxshi amallar, yaxshi o'ylar, yaxshi fikrlar, yaxshi orzular samarasidir. Shu sababli subhidamni riyozi solihim bilan boshladik. Oyjon, bu lab bo'yog'ini artib o'chirish mumkinmi? Albatta mumkin. Aziz do'stlar, keyingi safar Raran pardoz darsini tomosha qilib yurmanglar, ha? Juda ham qo'rqib ketasizlar. Ha do'stlar, yaxshisi umuman bo'yanmang. Oyimga qarang. Pardoz qilmasa ham juda ham chiroyli. Bo'pti do'stlar, xayr. Assalomu alaykum. Insonning qalbi go'zal bo'lsa, unga ortiqcha pardozning ham hojati yo'q. Aslida pokiza qalb chinakam go'zallikdir. Nima bu, Andor? Voy, nega qo'rqib ketdi? Raraning yangi do'sti. Nega barglar yulingan? Mana bunis ham. Nima? Astag'firulloh! Oyijon! Astag'firulloh! Nima bo'ldi qizim? Nima gapiring? Anavi turgan kimni qo'y oyijon? A, bumi. Dadamni qo'yver. Dadamni qo'yding. Oyimni avval hovlimizda saqlaymiz dedilar. Nima? Hovlimizda? Rarana uyiga xush kelibsan, Dumpu. Mana, endi seni Anta bilan tanishtiraman. Dumpu? Ha, Dumpu. Uni shunday deb nomladim. Nima? Ko'raman, Dumpu. Nabi Ibrohim alayhissalom bir kuni tush ko'rdi. Unga Alloh tomonidan uning eng suyukli farzandi Ismoilni qurbon qilish buyrug'i keldi. Ular go'zal itoati va taqvosi tufayli Allohning buyrug'iga labbay deb javob berishdi. Nabi Ismoil ham ixlosi bilan o'z otasi qo'lida qurbon bo'lishga tayyor edi. Dahshat! Qurbonlik oni kelganida Alloh taolo Nabi Ismoilni o'rniga bir qo'yni qurbon qilishni buyurdi. Nabi Ibrohim alayhissalom
qurbonlikka shay turgan eng suyukli farzandining joni omon qolganidan qattiq ta'sirlandi. Shu tariqa ular Alloh azza va jallaning taqvo sinovidan ixlos ila o'tdilar. Bu voqea As-Safat surasining 99-111 oyatlarida zikr etilgan. Mashalloh. Shuning uchun qodir bo'lganlar har yili Idul Adhada qurbonlik qilish kerak ekan, oyijon. Biz ham Dumpuni masjidga olib boramiz, ara. Dumpu, men bilan do'stlashganing uchun senga katta rahmat. Rara seni hech qachon unutmaydi, Dumpu. Bilasanmi, Dumpu? Oyimni aytishlaricha qurbonlik Alloh uchun ekan. Rara, qalaysan? Dumpu bilan xayrlashish menga og'ir bo'lyapti. Aytingchi, aka, Ibrohim alayhissalom ham o'g'illari Ismoilni qurbon qilayotganda nimani his qilgan ekanlar? Ular bundan ham xomush tortganlar. Ammo taqvo shunday sinaladi. Bilib qo'yra, hech narsa Allohga bo'lgan sevgimizdan ortiq bo'la olmaydi. Ranjimara. Axir ertaga hayit bayrami-ku. Ertaga mazza qilib bayramni nishonlaymiz. Vo! Bayramni nishonlaymiz. Ha! Mazza qilib go'sht yeymiz. Ha! Qo'y go'shtini yeymiz. Qo'y go'shtini?